1939-yili 5 yoshli qizcha dunyodagi eng yosh ona bo'ldi. Bolaning otasi kim edi? Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. 1939-yilning bahor oylarini Peru qishloqlaridan birida tahlikaga tushgan bir oila o'z qizini Limadagi kasalxonaga olib keladi. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing. Qizning qorni bir necha oydan beri o'sib borardi. Ota-onasi qizini jiddiy kasalga yo'liqqanligidan xavotirlanishardi. Vrachlar qizni o'rganib chiqib, bir qarorga kelishdi. Qiz homilador bo'lib chiqdi. 7 oylik homilasi bor edi. Yana 6 haftadan keyin Lina Medina dunyodagi eng yosh ona bo'lardi. U bor yo'g'i 5 yoshda edi. Suyagini kichikligi tufayli qizni Limadagi kasalxonada operatsiya yo'li bilan tug'dirishdi. Operatsiyani 3ta vrach o'tkazdi. Go'dak o'g'il bola edi. Vazni 2.7 kg edi. Ismini tug'dirishda qatnashgan vrach sharafiga Gerardo deb qo'yishdi. Bu kamyob hodisa haqiqiy shov-shuvga aylandi. Shifokorlar bunday hodisa sabablarini o'rganishga kirishdi. Davlat xodimlari esa homilador qilgan kishini topib jazolamoqchi ham bo'lishdi. Jinsiy a'zolarning erta ulg'ayish o'sha payt shifokorlar uchun kutilmagan hodisa edi. Statistikaga ko'ra jinsiy a'zolarning erta ulg'ayishi har 10 mingta bolakayga bitta to'g'ri keladi. Jinsiy ulg'ayish jarayoni o'g'il bolalarga nisbatan qizlarda tezroq boshlanadi, taxminan 8 yoshlarda. Lekin Linaning analizlari uni ancha erta ulg'ayganini ko'rsatardi. Unda hayz ko'rish jarayoni 3 yoshligida boshlangandi. Erta jinsiy ulg'ayish ham qanday homilador bo'lganiga javob bo'lmasdi. Bolaning otasi ham bo'lishi kerak-ku. Otasi aniq katta odam. Linani tengdoshi emas. Bolaning otasi kim edi? Linaning o'zi bolani otasi kim ekanini hech qachon aytmagan. Qanday homilador bo'lganini ham aytmagan, balki uni o'zi ham nimalar bo'lganini bilmasdi. Politsiyachilar Linani otasini jinsiy zo'ravonlikda gumon qilib hibsga olishganda, hech qanday dalillar bo'lmagani sabab tezda ozod qilishdi. Qizni qarindoshlari qizcha daryoga kir yuvishga borganda zo'rlashgan deb aytishganda. Yana 1955-yilda chop etilgan taxminlarga ko'ra, qizcha oilasi peruan hindular orasida yashashgan. Ularda shunday ritualar bo'lganki, ular oxiri ommaviy jinsiy yaqinlik bilan tugardi. Qizcha ham o'sha yerga tushib qolgan deb taxmin qilingandi. Qizcha mashhur bo'lib ketgandan keyin qizchadan intervyu olish va suratga tushirish uchun minglab dollarlar taklif qilishardi. Lekin qizcha va oilasidagilar jurnalistlar bilan aloqa qilmaslikni ma'qul ko'rishardi. Keyin nima bo'lgan? Tug'ruqxonadan ona va bola o'z qishlog'iga qaytishgan. Gerardo 10 yoshigacha Linani opasi deb qabul qilib yashagan. Lina farzand ko'rgan bo'lsa ham, hali ham boladek edi, deydi doktor Juan Falin. Erta jinsiy ulg'ayish uni fikrlashga hech qanday o'zgartirish kiritmaganda. Bola sog'lom va baquvvat bo'lib o'sgan. Maktabga ham borgan. U vrach bo'lishni orzu qilardi. Lekin u hayotdan erta 40 yoshda ko'z yumdi. Lina Peruda yashashda davom etgan. U kotiba bo'lib ishlardi. 70-yillar boshida u turmushga chiqqan va 39 yoshida ikkinchi farzandini ko'rgan. Linaning oilasi hech qachon boy bo'lishmagan. Ular Limaning kambag'al bir qishlog'ida yashashardi. Lina Medinani o'zi 2015-yilda 80 yoshda infarktdan olamdan o'tgan. Shu bilan yakun yasaymiz. Video yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'ling. Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Xayr.
sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin.